Eshityapsizmi? Televizor ko'rayotgan bo'lsa kerak. Buvi, Xayrli kech. Nega kulyapsiz? Xayolimga dahshatli fikrlar kelyapti. Buvi, buvi, yo'q, to'xtang. Bobojon, bobom, menimcha bu Shunchaki uni tozalayotgandim. Nima uchun? Biror narsa kerakmidi? Buvimni ahvoli yomonlashganga o'xshaydi. Xo'p, Beka, men unga qarab turaman. Salom, bolalarim. Videomni oldinglarmi? Bizni hoziroq olib ketishingiz kerak. Nima bo'ldi o'zi? Oyi, mashinaga o'tiring-da, tezda yetib keling. Hay, Beka, meni qo'rqityapsan. Yuragim orqaga tortib ketyapti. Ular hozir qayerda? Hovlida, tovuqxona yonida. Men Bekaga 100 marta nimadir bo'layotganini aytdim. Beka, Tayler, bolajonlarim, gapimni diqqat bilan eshitinglar. Ular meni ota-onam emas. Qaysi ma'noda? Buving va bobong qayerda? Siz bu odamlar bilan butun hafta birga bo'ldingizmi? Nima qilyapsizlar? Hozir yoningizga boramiz.